Aziz ayollarimiz, qaranglar, qanaqa chiroyli qo'yning. Kiyganda judayam chiroyli, badanga yoqadigan yumshoq narsa. Mana oyijoninglarga, buvijoninglarga sovg'a olib bermoqchi bo'lsanglar, kelinglar. Little World do'konida shunaqa bir-biridan go'zal liboslarimiz ko'p. Razmerlari 46dan 52gacha. Man sizlarga 46sini kiyib ko'rsatdim. Judayam dilbar, lobar, juda chiroyli qo'yning. Qaranglar, ajoyib. Juda chiroyli. Kelinglar. Little World do'konlarida kutib qolamiz. Go'zalligini ko'ringlar, buni chiroyliligini ko'ringlar. Итальянский штапель, yumshoq, yengil. Mana ishga kiysanglar ham, qayerga borsanglar ham, davlat ishiga, hamma joyga keladigan narsa. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida shunaqa bir-biridan chiroyli modellar judayam ko'p. Kelinglar, kutamiz. Razmerlari 42dan 48gacha. Qizlarjonlar, shunaqa go'zal model. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana kim dam olishga borsa, mana shunaqa chiroyli modellarimiz ko'p. Qaranglar, yumshoq, yengil, ajoyib. Платье итальянский штапель. Yumshoq, judayam badanga yoqadigan narsa. Razmerlari 44dan 50gacha. Man 44ni kiyib ko'rsatdim. Kelinglar, shunaqa chiroyli modellarimiz judayam ko'p. Qizlarjonlar, buni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model. Toshlarini qaranglar. Judayam chiroyli. Mana kiyganda juda zo'r turadi. Razmerlari 42dan 48gacha. Man sizlarga eng kichigini kiyib ko'rsatdim har doimgidek. Рабочий кармашка lari bor. Belida резиночка da. Judayam chiroyli, yumshoq, yengil. Shunaqa ajoyib model. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida bundan ham chiroyli modellarimiz judayam ko'p. Qolamiz, qaranglar. Libosimizdan go'zalligini ko'ringlar, qaranglar. Shifon bilan штапель ni kombinировать qilishgan. Украшения lari shunaqa chiroyli. Kiyganda judayam ajoyib model. Razmerlari 42dan 48gacha. Man sizlarga, yo'q, 44dan 50gacha. Man sizlarga 44ini kiyib ko'rsatdim. Manga ozgina kattaroq, lekin judayam chiroyli, qaranglar. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Kelinglar. Qizlarjonlar, buni go'zalligini qaranglar. Тройка, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Yenglarini qaranglar. Shunaqa ko'tarib qo'ysanglar ham bo'ladi. Orqasida ham shunaqa chiroyli. Mana шнурочек ko'tarib qo'ysa bo'ladi buni. Judayam zo'r narsa. Shimini рабочий кармашка lari bor, beli резиночка da. Кофточка sini yengi mana shu yerda ichidagisi. Mana judayam chiroyli model, ajoyib. Mana kimga shunaqa stildagi kiyimlar kerak bo'lsa, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Sabrina merasimga olmading. Libosimizni go'zalligini ko'ringlar. Yo'q dey turadi. Абсолютно hech narsa yo'q dey. Yumshoq, yengil, shunaqa ajoyib model. Yenglarni qaranglar. Momtoshlarni qaranglar, juda chiroyli. Ozgina сеточка qo'yishgan, lekin judayam nafis, mayin, yumshoq. Ajoyib model. Razmerlari 3, 4, 5, 6. Man 3ini kiydim. O'zimizni razmerda 56 ham keladiganlari bor. Kelinglar, Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, ajoyib model. Yengil, yumshoq, judayam chiroyli, nafis ko'ylak. Buni qaranglar, juda nafis, judayam yumshoq, judayam badanga yoqadigan, yo'lay turadigan. Razmerlari 3, 4, 5, 6. Mana shunaqa chiroyli modellarimiz judayam ko'p. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Ko'ngil go'zalligini ko'ringlar. Buni chiroyliligini qaranglar. Yenglarini qaranglar. Juda chiroylimi? Ajoyib model. Man judayam yaxshi ko'rdim bu ko'ylakni. Voy, mana shusini kiyib olaman o'zim. Juda go'zal. Buni qaranglar. Ajoyib model. Razmerlar 3, 4, 5, 6. Man 3ini kiyib ko'rsatdim. Keling, Lady Lord do'konlarida bir-biridan go'zal modellar judayam ko'p. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qiziljolar, двойка. Shunaqa chiroyli, qaranglar gullarini, украшения larini qaranglar. Yenglar, shimini ko'ringlar. Juda chiroyli, qaranglar, ajoyib model. Рабочий кармашка lari bor. Beli резиночка da. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Штапель bu, qizlar, итальянский штапель. Razmerlari 3, 4, 5, 6. Man 3ini kiyib ko'rsatdim. Lady Lord do'konlarida bir-biridan go'zal modellar judayam ko'p. Hammanglarni kutamiz, kelinglar. Qizlar, boshi мелкий ekan, lekin yumshoq, ajoyib, juda yumshoq model. Mana sanatoriylarga zo'r. Mana qayerqa borsanglar ham dam olishlarga boradigan narsa-da, mana kiyganda. Рабочий кармашка lari bor, beli резиночка da. Качество si judayam zo'r. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Lady Love do'konlarida kutamiz, kelinglar. Razmerlari o'zimizni 60larga ham keladi. Chunki eng kichigini man kiydim, manga где-то 2 размер katta, qaranglar. Mana bilishim model ekan. Плечастый larga zo'rman. Lekin juda chiroyli. Lady Love do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar.